Socially Design Academy. Assalomu alaykum hammaga. Bugun biz sizlar bilan mana shu services bo'limini tayyorlaymiz. UI qismini tayyorlaymiz. Demak, boshladik. Xo'p, mana bu orqa fonini belgilaymiz. Xuddi oldingi safardek to'q rangni beramiz va opacityni 4% beramiz. Hop, endi mana bularga rasmchalarni qo'yib chiqamiz. Hop, yana unsplashga o'taman va interior deb yozaman. Interior. Xo'sh, mana bu rasmni olaman. Bunga esa mana bu rasm. Hop, bunga esa mana bunisi va oxirgisiga hop, mana bu rasm. Hop, endi bularni to'g'rilab chiqishimiz kerak bo'ladi. Hop, cropni olib turib mana shunday holatda bunga ham mana bu fill kerak emas. Hop, crop sal tepaga ko'taramiz. Hop, bunga ham xuddi shunday fill crop. Hop, bunga shart emas ekan. Shunday holatda. Hop, ana endi mana bu tekstlarni rangini ham o'zgartirishimiz kerak bo'ladi. Hop, buni rangi o'sha har doimgidek to'q rangda beramiz. Hop, services bo'limi tayyor bo'ldi. Keyingi darslarimizda qolgan bo'limlarni ham tayyorlaymiz. UI qismini xayr, salomat bo'linglar. Socially Design Academy.